Tog va tog'oldi hududlarining foydali jihatlari ko'p. Jumladan katta resurs va imkoniyatga ega o'rmon xo'jaliklari maydonlardan samarali va maqsadli foydalanish evaziga farmatsevtikani rivojlantirish, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirishni ko'paytirish, ekoturizmni yo'lga qo'yish imkoniyatlari yuqori. 2-sentyabr kuni davlatimiz rahbari tomonidan o'tkazilgan video selektor yig'ilishida mazkur yo'nalish bo'yicha muhim vazifalar atroflicha muhokama qilindi. Mas'ullarga aholi, ayniqsa xotin-qizlar va yoshlar bandligi ta'minlash bo'yicha zarur vazifalar berildi. Muhtaram yurtboshimiz tomonidan iqtisodiyotimizning asosiy tarmoqlari bo'lgan o'rmon xo'jaligini rivojlantirish bo'yicha video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Agar Dizza haqida gapiradigan bo'lsa, bizda ham 5 ta tumanda o'rmon xo'jaliklari bor, Zomin tabiat bog'i bor va albatta mana shu 247 ming gektar o'rmon xo'jaliklariga tegishli yerlarda bugungi kunda bor yo'g'i 94 ming gektarda o'rmon bo'lgani hali qanchadan qancha imkoniyatlarimiz bu sohada borligini bildiryapti. Viloyatda 124 ta mebel ishlab chiqaruvchi korxonalar bo'ladigan bo'lsa, shular 100% bugun mahsulotini, o'sha xomashyosini import qilishyapti. Bu mana o'tgan yilni agar qaraydigan bo'lsa, 5.8 million dollar import qilindi o'sha yog'och materiallar. Davlatimiz rahbari tomonidan birinchi navbatda albatta bu o'zimizda shu sanoatni rivojlantirish, xomashyoni yaratish, mana shu bo'sh bo'lib turgan o'rmon xo'jalik yerlarini band qilish, mehnat o'rinlarini yaratish birinchi navbatda albatta yoshlarimiz uchun. Shu bo'yicha bizga bir qator topshiriqlar bugun berdilar va shu topshiriqlardan kelib chiqib biz bu yil mana shu bo'sh joylarda mana 247 ming 94 ming bo'ladigan bo'lsa, mana salkam 150 ming gektar maydonda ekamiz. Bu yil mana ekib boshlaganmiz. Ha, mana mebel sanoati uchun pavloniya daraxti ekiladi. Bu yil ham 50 gektarda hozir G'allarol tumanida yer tayyorlanib ekilyapti va yana 100 gektarda bu butun ko'chatlar tayyorlab qilingan, shuncha yilni oxirigacha bitta g'allarolni o'zida 150 gektar pavloniya daraxti ekiladi. Undan tashqari albatta bu insonni salomatligi uchun umuman ishlab chiqarishda ishlatilayotgan mana achchiq bodom, mana achchiq bodomdan ishlab chiqarilgan yog'lar ham bor o'zimizda g'allarolda ishlab chiqarilyapti va bundan bir qator dori darmonlar ham qilinyapti. Maxsus dorivor o'simliklarni qayta ishlash bo'yicha korxonalar mana g'allarolda ham ochilgan va shu dorivor o'simliklarni qayta ishlash bo'yicha biz hozircha to'liq imkoniyatlardan foydalanmayapmiz. Agar bu yilni o'zini oladigan bo'lsak, bor yo'q 12 tonna bu yil mana dorivor o'simliklar yetishtirildi. Bahorgacha 200 gektarga yaqin biz dorivor o'simliklarni ekib, keyingi 2021 yilga 300 tonnadan ziyod mahsulot olish rejalashtiryapmiz. Va bu mahsulotlardan albatta birinchi navbatda mana shu insonlarni darsxonaga kiradigan mana yer yong'oq yog'i yoki bodom yog'lari ta'minlab beriladi. Bir qator dori darmonlarga biz qo'shyapmiz. O'sha mana biodobavka o'sha immunitetni kuchaytiradigan, har xil viruslarga qarshi kurashadigan dori darmonlarni ham shu bizni viloyatimizda G'allarol tumanida mana ochilgan korxonada ishlab chiqarish tashkil etilgan. Davlatimiz rahbari tomonidan o'rmon xo'jaliklarini katta yerlarni mana shu asalarichilikka ham qarab rivojlantirish topshirig'i berildi. Bugungi kunda bizda 1400 ta asalari oilalari boqilyapti, lekin biz oldimizga mana yaqinda o'sha o'rmon xo'jaligi davlatimiz rahbarini oldingi topshiriqlari bo'yicha 10 yillik o'rmon xo'jaligini rivojlantirish bo'yicha dasturni tashkil qilgandi, lekin davlatimiz rahbari tomonidan mana shu dasturni qayta ko'rib chiqish kerakligini va ko'p ekiladigan maydonlarni bunda 10 yillab cho'zmasdan mana shu 2021 yilga keskin rejalarni o'zgartirish topshirig'i berildi. Shuning uchun albatta biz asalari oilalarini ham o'sha o'rmon xo'jaliklarida ko'paytiramiz. Mana Zominni o'zida mana shunaqa qarasa bo'ladi. Mana Zominni o'zida mana Zomin asali bugun chiqaryapti. Qanchalik bu asal insonni immuniteti uchun, sog'lig'i uchun kerakligini hech bitta insonga sir bo'lmasa kerak. Albatta mana bitta narsani men yana bu yerda aytib o'tmoqchiman. Biz Italiya tadbirkorlari bilan birga mana Baxmal tumanida shafran ekinligi ekyapmiz. Bu loyiha boshlang'ich 25 million yevro edi, lekin dunyoda hozir shu shafranni urug'ini narxi oshishini hisobga 35.4 million bo'ldi bu loyiha. Bugun barcha o'sha ekiladigan urug'lar Jizzax viloyatiga yetib kelgan. Boshlang'ich mana 100 gektar maydon tayyor.
va shu 100 gektar maydondan boshlab 400 gektargacha yaqin mana shafran Baxmal tumanida ekiladi. Bilasiz, Baxmalda ham o'rmon xo'jaligi yerlari yetarli. Yetishtirilgan shafran farmatsevtika uchun Yevropaga eksport qilinadigan mahsulotlardan biri hisoblanadi. Yangiobodda ham mana shu dorivor o'simliklarni ekish bo'yicha ham ishlar boshlanib ketilgan. Mana 250 gektarga kavrak ekildi. Yilning oxirigacha yana 250 gektar kavrak ekiladi. So'nggi 2 yilda 1800 gektar o'rmon xo'jaligi yerlarida bodom ekildi. Achchiq bodom va bu yilni oxirigacha yana 700 gektarda bodom ekishni biz o'zimiz oldimizga reja qilib qo'yganmiz. Ochiq maydonlar ko'p o'rmon xo'jaliklarida, shuncha ochiq maydonlarda albatta biz bugun ko'chatlar bilan birgalikda sabzavot ekishlarini ham rejalashtiryapmiz. Mana shu sabzavot ekishlariga va mana shu ekilgan ko'chatlarni parvarishlariga ilk bora mana yoshlarni ham jalb qilish rejalashtiryapmiz. Muhtaram Shavkat Miramanovich bizga shu 11 sinfdan boshlab uni ma'lum bir mana shuncha korxona haqida men hozir gapirdim, shu korxonalarga berkitib 50% ish haqini ta'minlab berib, ertaga o'sha 11 sinf yoki kollejni bitkizgandan keyin oliy ta'limga kira olmaydigan bo'lsa, o'sha ishxonada uni ish bilan ta'minlashni bizlarga topshiriqlarni berdilar. Shuning uchun men viloyat hokimi sifatida kafolat bilan aytamanki, barcha mana meni tomosha qilayotgan ota-onalarga farzandlaringizni o'qishga kira olmaganlarni albatta biz ish bilan ta'minlaymiz. O'rmon xo'jaliklarida bu albatta turizm, ekoturizmni rivojlantirish ham bu yerda nazarda tutilyapti. Bu bunda ham boshlang'ich ilk qadamlar qilib boshlandi. Bu maxsus eko marshrutlar yaratilgan Baxmal, Zomin va Forish tumanida. Bu bo'yicha ham bugun davlatimiz rahbari tomonidan bizga viloyat hokimlariga topshiriqlar berildi.